Parvardachan, babir bekar o'tiribsan-ku, yur parkka chiqib, romantika qilib, aylanib kelamiz-a. Ii, bu bilan bekar kasalsan, uyga foydang tegmaydi demoqchimisiz? Yo'g'i, o'libman bunday deb, ozgina aylansang, qoning yurishamaydi deyapman-da. Yo'q, men bu yerga aylanganimiz kuchukdek ishlagani kelganman-ku. Hay, yurga o'zim aylanib kelaveraman. Tushundim. Men bilan aylanganing uyalasan? Ya, men yura uyalmayman, endi senga yoqmasin, majburlab olib ketmayman-ku maniydi. Tushunmadim. Siz meni injiq demoqchimisiz? Yo'q, tushunmading, injiq demoqchi emasman. Prosta nastirning bo'lmay, beting gujmayib aylanib yurma deyapman-da, parvardacham. Beting gujmayib? Siz meni xunuk demoqchisiz. Ey, xudojon, nimaga tug'ildim? Ey, sirqov, seni xunuk demoqchi emasman. Shunday salonga olib kirib 44 ming bersam, qallamada yosh qizchadek qilib qo'yadi seni. Seni ya? Nima men shuda qarib qoldimmi? Ey, o'pkalanmay, qo'yanchiq bekarga zaharing chachayapsan. Meni ko'nglim pok. Zahar qo'yanchiq bo'ldimmi hali sizga? Ey, sorib pishak, sen meni tushunmading. Ha, men shunaqa gapga tushunmaydigan tentakman. Jip, jip, bitta joyda o'tirolmayman-da men ham qo'pag'nab. Ey, el, romantika qilmay. Qaydan ham senga aytdim o'zi? Ey, menga aytmay, kimga aytasiz? Tushundim, siz boshqasini topmagansiz. Ey, so'yma, jida bidan tadi qolib ketganmizda, do'pingda dumalib ketganmizda, o'tirib miyang bilan gaplashuvanglar, nima xohlaysizlar, ovozga qo'yinglar. Adi desam, badi desam, badi desam, shodi desam, parvarda deb bo'lsa ham, gaptakina tuzin kam, chichi. Evil, teber davay etansın. Stas bu şey. Aka şunda kuras ketiras indemegin ha. Çime çime da yomansız aka. Patpisa sıkıp koyayım ha. Patpisa sıkıp like bas koyayım videoya. Bundan ki zorlar çıkart. Birin sizi lentezde çıkıp geladı aka. Sizde adlı şu hormat kılamayın. Opa, sinim, iki. Patpisa sıkıp koyamız. Yangiları kutu yapsıladı. Patpisa sıkıp.